95 kilo edim. Shu ozish uchun plastik operatsiyaga kelganman. Birinchi жир oldirish operatsiyasiga shunga kelganman. Ismoil aka aytdilar: "Baribir oshqozoningizni qisqartirmasak, siz ozolmaysiz. Plastik operatsiya qilgan bilan u siz kutgan natija bo'lmaydi", dedilarda. Man qanday yo'l bilan bo'lsa ham baribir ozishim kerak edi. Operatsiyadan keyin 2 oyga 30 kilo ozdim, 65 kiloga tushdim. Keyin hozir уже 3 yil ichiga 5 kilo vazn olganman, hozir 70 kiloman. Operatsiyadan keyin mana 3 yil bo'lgan bo'lsa ham, o'zim xohlagan ovqatimni, ma'lum bir kam yeymizku o'zi, ko'p ovqat yeyolmaymizku, o'sha o'zim xohlagan narsamni yeb bilaman, lekin вес im bir xil, Allohga shukur. Eng xursand bo'lgan xo'jayinim bo'lganlar. Yo'q, oynaga qaraganimizda emas, baribir xo'jayiningiz, baribir erkak kishi yurganda, semiz xotin yonida yurgandan ko'ra ariqqina chiroyli xotin yurgan yaxshiku. Gapirmaganlar menga semizsan yo, man o'zim xohlaganman baribir birga yurgan payt u kishi ham xursand bo'lib yurishini. Restoranga borgan paytimiz, to'yga borgan paytimiz baribir xohlaydiku, har bitta erkak ham xohlaydiku yonida bir chiroyli ayol bo'lib yurishini. Shuni u kishi aytmasalar ham, man o'zim baribir xohlaganmanda shunaqa.